Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari, kanalimiz muxlislari, YouTube foydalanuvchilari. Bugun biz Qashqadaryo viloyati Kitob tumanida bizlar hozir bir video sizga ko'rsatib beramiz. Bugun 12-aprel sanasi 2023-yil. Kitob tumanida bizlar, men xudoingizga hozir o'zimni uyimgaman. Chorvamni ko'rsatib bermoqchi edim bir qiziqishga. O'zimni boqotgan mollarimni ko'rsatib beraman, hurmatli obunachilar. Agarda kanalimizga yangi mehmon bo'lsangiz, unda ekran pastidagi podpisatsiya tugmachasiga hamda qo'ng'iroqchaga bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Yangi mehmon bo'lsangiz, hozir o'zimni chorvamni ko'rsatib beraman, parvarish qilayotgan mollarimni sizlarga qiziqishga endi. Videoni diqqat bilan kuzatib boramiz akalar, hozir mana shu yerga olib kelaman. Men o'zim ko'p katta mol boqmayman, ko'p mol boqmayman. Mana shu hovliga yarasha 2 ta, uzoq 3 ta boqqanman. Mana shunaqa. Hop, hozir olib kelib ko'rsatib beramiz, diqqat bilan tomosha qilasizlar. Pognali. Hurmatli obunachilar, mana imkon borchi ko'rsatamiz. Uyda mordan sal nima deydi, shuhroq bo'ladi. Borchi ko'rsatamiz akalar. Mana shu birinchisi, shved. Mana shu mishkacha, uzunligi mana parvarish qildik. Video davomida kamchilik bo'lsa, men uzr so'rayman. Ha, biz o'rnashtiraveramiz agar. Ko'p yaqin bo'lib turmaydi. Mana kitlari, bo'ylari, hali buzov ikkiga kirgan yo'q. Nima qildi? Bas, kupam bosman deganimiz yo'q. Hozir ikkinchisini ham ochib ko'rsatamiz. Buni sherigini. Sherigini. Hurmatli obunachilar, men esimdan chiqdi, ekraningiz yarqisini 80-90% ga chiqara olasizlar. Ya'ni mol yaxshiroq ko'rinadi-da video. Yarqisini 80-90% chiqara olsanglar. Yukon borchi ko'rsatamiz, hali o'zim ham anglaman. Pavza bos, pavza bitta. Bitta o'zim ham ko'rsatib o'tay dedim obunachilar. Mana hali buzov. Hozir sheriga aqqa olib kelib ko'rsatamiz. Mana bo'y basti obshi. Azi bo'y ancha baland. Bugun haftaning chorshanba kuni, chorshanba tongi o'tib ketayotgan Ramazon oylari bilan yana bir bor tabriklayman. Ma. Bitta qaray ekan baqqa. Kallasini ko'rsataylikan. Hali ilk tarafda video qarangiroq chiqarasan. Ma. Hozir sherigini ko'rsatamiz mayli. Sherigini ham olib chiqaman. Yo'q narsa, bo'yiga ham yo'q emas. Hali tirab boqilgan yo'q. Bar bo'shatchi agar ipini. Ha, shuni. Do'stlar. Va. Bu
Hürmetli obunachilar, ana ikkinchisi. Uyni molda oson emas buni chiqarish. Bugundan yaratildi. Hozir. Ne? Ma. Sevgi. Ha, hürmetli obunachilar. Ana shu ikkovi birga katta bo'lgan. Ha, yaxshi. Ha, hurmatli obunachilar, imkon boricha pullar keyincha olib ketsaman deman. Mana, qo'lni bu yubasdi. Bunisi bo'yanadigan sal balandroq. Mana ikkinchisi. Nikoya, ukrainski german. Men oldingi videolarimga aytib o'tganman, Ukraina davlatidan 11 may kuni mansublarim 11 may kuni kelgan ekan sigirlar keyin 1.5 oycha o'tib tug'ishni boshlagan. Mana ukrainski german birinchi men o'zim borib tanladim. Bu ikkovini shu to'dalarichidan tanlovni qiziqishga boqdik. Bularga bu darajagacha kelguncha osonlikcha erishmagan biz katta xarajat juda katta rasxat qilganman. Men ishni mana foto to'g'ri Tekin kemerda hamma narsa 100% sotonlar, sotonlar hovlini ko'rasizda. Hamma yeme, yemishi, samon bedalari 100% sotonlanadi. Osonlikcha kelmaganimizda bu ikkovini men 14 noyabr kuni olib kelganman mana shu xonadonga. 2021 yil. Mana deyarli 1.5 yil bo'libdi deyarli. 1 oy kam, ya'ni 1 oy agar tursa nasib bo'lsa 1.5 yil bo'ladi-da ikkov qilgan. Turyarim oylik edi. Mana bunisi bundan balandroqda. 20 kunmi 25 kunlik kichkina. 25 yo 1 oylik kichikroq bu. Hozir molda anonisi tekustoni. Bu iyulga 2 kiradi xudo xolasi nasib bo'lsa. Endi tishini tayladi. Bitta tishini tashlab tayyorda yangisi chiqib kelyapti. Ikkinchisi liqillab turibdi. Mol o'zi 1 yoshu 9 oylikdan tish buzishni boshlaganda 21 oy ketdi bunga mana bu 20 oy. Iyulga 2 kiradi. Bu iyulda oxiri avgust boshi bilan 2 kiradi. Xo'p, mana hovlini ko'rib turibsizlar. Hech qanday nima deydi? Ferma sharoiti emas, hech qanday qishloq, yaylov, keng dala, tog' tosh sharoit emas, mana shu hovliga, mana shu darajaga olib keldim. Hozir. Bayana, hech qanday signal jaranglamagan, hech qanday sayloqlar ham topmaganman, shu oddiy. Bu bela samon tur xil deyman men juda nima deydi saqlash sharoiti buni yetish ozuqasi juda qattiq e'tibor berib qattiq nazorat ostida ushlaganmiz a kallarni ustidan yaqinlashtirib ana qarim O'zim ham ko'rsatib beraman. Hal chopmagan deyar. Mana buni 3 marta qochirdik. 3ta qo'yildi, boshqa qo'yilgan yo'q. Ya'ni yaqinga. Bir xil chorvadorlar bor. Mol 1 yosh bo'ldimi, сразу pulga qiziqib 100 ming, 150 mingdan qo'yib beradi-da. Bu noto'g'ri ish. Noto'g'ri ish. Meni o'rgatmoqchi emasmi? Kimdir biladi, kimdir bilmaydi. Ittachi nasllikka qo'yilgan ho'kiz balani kichkina beradi. 1 yosh, 1 yosh, 2, 1 yosh, 3 oylik. Ittachi naslga qo'yilgan ho'kiz uni tug'iladigan keyingi avlodi buzoqlar kichkina beradi. Bu men o'zi sharoitim ham yo'q bu yerga, bu sigirni qo'yishga joy ham yo'q, vashin tap hovlini talqonsilar yoradi. I vaqt ham yo'q menga. Tug'ilsin. Yaqinga shu 1 oylik ichiga 3 marta qo'yib edim, 1.5 oylik ichiga.
Bunisi endi taxmin ishni boshlayapti. Hali nima deydi? Salondan mashina sotib olsa, ana yog'i bilan 20 trabek deydi-ku, men shunaqa demoqchiman. Mana o'zi. Bu ham yo'q, baraq narsa mana mana shu. O'rniga tikka turdim. Bu hali ham nasib bo'lsa, kamiga 8 oy bunday o'sadi. 8 oy o'sadi. Lekin juda ham katta rasxod bo'lgan, hurmatli obunachilar, men aytib o'taman. Tashli 1,5 yil boqishni o'zi bo'lmaydi. Zo'rda 4,5 oylikdan boshlab mana bu 20-21 oylikgacha keltirishni o'zi bo'lmaydi. Har zo'r odam bo'ladi, hamsiz, sportlik bo'lsa galdasi. Nasi ukrayinski yerman, toza 100% hiç qanaqa O'zbekistonni aralashmagan, previzdan ona qorinlariga tegan ekanlar mana. Hali birinchisi tish buzgan yo'q, tishi turibdi, bitdi pirlik tashi, tish buzgan yo'q. Uyar bu yerda 1 oy yo 2 oydan keyin buzalim deyman mana oyoqlari, kitlariga yetib o'xiraylar, maqtan nazu. O'zim ko'rsatib beraman sana. Hozir bo'lsa. Mana hurmatli obunachi, men to'g'risini aytsam, mana tirxona o'ttirman, mana shu mollarga. Men shu kungacha biror marta hali metrga o'lchab qo'yganim yo'q mollar. Umuman o'lchamaganman. Mana. Unisi salgina pastroq, salgina. Lekin yo'q onasi. Bu buyiga bitdi-da salgina ingichkaroq. Men trap bo'qqanim yo'q bularni. Mana. Kichkinagina zagoncha qilib yeganman. 4,5 oylik. 14 noyabr 2021 yil olib kelgan bo'lsam bu ikkovini. Video chuzilib ketayotgan bo'lsa, menligi uzr so'rayman akalar. Mana aziz bo'y 170 bo'lsan bo'ying. 75 aziz bo'y. 14 noyabr 2021 yil kelgan bo'lsa, roppa-rosa 1 yil biyib yurdi. Zagonga, og'irlichiga qishchi kuniga yichiq yurdi. Men kichikroq bo'lsa-da, men shunaqa sharoitni qilib edim. Bitta ikkita firmani ham so'radim, olmadi. Endi yaylovga, ochiq joyga yursin deyverdim, pulini to'layman deb. Roppa-rosa bu yil, bunisi noyabrgacha yichiq yurdi-da, keyin juda ham katta narsa bo'lib ketdi-da, qish bo'lgandan keyin buni iplab bo'lmadi ikkovini. Katta narsa bo'lib ketdi ancha. Ipga oldim shu noyabrdan boshlab, biroq borasa 1 yildan keyin ipga olishni boshladim. Bu ikkovini, shu ikkovi katta bo'lgan. Men qiziqishga olganman, to'g'risini aytsam, hurmatli obunachilar. 1,5 yil sabr qilishni o'zi bo'lmaydi. Videoni imkon boricha ishlayapman. Mana ishlamagan deyarli 3 marta ishlamas. 1,5 oy ichiga. O'zimni ham shu azizmonni qo'ydik 2 marta. Bitta bir tanish akani 3 martagina ishladi. Mana 20 oylik. Bitta bo'yini o'lchak qarangiz, aziz. Sen shuni ishlab turaman. Videoga olishda iloji yo'q uni. Men lekin yolg'ona qo'shmayman. Realni bor narsani aytib o'taman. Bir xilla ham bo'ladi-da mana misol uchun o'zini yoshidan 4-5 oy qochirayotadi. Qochirayotadi. Lekin mana realni narsa mana shu iyulga tug'ilgan, iyulni boshi yo o'rtalariga, mana bu iyulni oxirroq yo avgustni boshi bilan. Sentyabrga sotib oluvdim men. Sentyabrda 26-sida sotib olgan bo'lsam, undan keyin 2-2,5 oylar kelishuvdim men, keyin 4-4,5 oylik. Ya, o'stirilsin, nima firmaga 4-4,5 oylikgacha sutga ushlab berishdi. Nasib bo'lsa videoni qo'yamiz akalar. Hozir bir bo'yin o'lchamiz aziz. Ya, kitobda. Hurmatli obunachilar, mana hozir o'lchadi. Men shu paytgacha o'lchamaganman. Umuman o'lchamaganman. Hozir qiziqishga o'lchay. Mana men shu oyog'idan metrni tikkalasa qo'ydik. Mana qo'limga metr turibdi. Ishonsanglar, ishonmasanglar farqi yo'q. 154 santimetr, 154 yo 155 santimetr. Men shu yerda 155 kelgan, ana shu joy mana. Ana shu joy chista 155.
Kallasını kurtarıptı, 170-170 bir şey bu kitaptı. Bu tarafı gel. Şimdi maşeden uçanına da asılsan. O zaman, mahtan çıkamaz. 20 oylik vakti gel, 2'ye kırmadan 155 santimetre. Kullan kiginçe, imkan borça, bor bilimimini, hakilçe üsullerini kurdum. Bilgenimini kıldım. Bu derecede erişken şeyde aytuvdi, toshkentlik veterinar opa bor, oli toifali ishladilar. Firuza opa katta rahmat mana. Ko'rsatmalari bilan. 155 santimetr, 155 santimetr. Bu ye, mana. Az mana bu yuzi mana olli turibdi. Mana olli turibdi. Mana. Hali xudo xohlasa 8-10 kamiga o'sadi. Agar bu o'z bilasan-ku, o'zi firma ketsa yo bir nasibsa bir tog' yaylov sharoitiga o'zini qo'yib yorgandan keyin yana bir 5-6 ta sigirni chopsa, haqqini bilsa 65 gacha kamiga 65 gacha boradi bu. 150 bicha hazil narsa emasligi mana shu. Bir xil odamlar aytar, ha 150 kelib qoladi, 145 chiqadi maniki, nima deydi. Lekin u 145, 150 ham hazil narsa emas molga. Yutqazishni o'zi bu 155 bo'lsa shu endi buni o'lchamalik xalq bir o'lchab ko'ramiz. Bir 148 lar chiqsa kerak azizu. 148 va 150 da. 6-7 santimetr, 10 santimetr emas u. U ham yomon emas. Yo'g'on narsa kelishgan. Buni ham yengib qo'yar kerak bo'lsa, oyoqlar uzun uzun. Ha, yana bir narsani aytib o'tay, hurmatli obunachilar, menga o'zimni lichkamga ham yozishdi, kommentariyaga ham yozishdi. Aka shvitni mol qilsa bo'ladimi? Parvarishlasa bo'ladimi? Injiq narsa emasmi? Toshkentdan bir aka yozibdilar. Bizaga yoz payti kechasi 35 gradus issiq bo'ladi. Chidaydimi, yo'qmi? Men biza kitob Toshkentdan ham issiq 6-7 gradus balan yuramiz. Mana shu ikkovini oldim. Xudoga shukr, xudoga ming bora shukr shu paytgacha bunaqa jiddiy problema tug'dirmadi ikkovi. Kasal bu mana shunisi 22 yil aprel oyiga qon kasal bo'ldi, teleroz kasal bo'ldi. Men bittani payqadim, chunki men mollarda har kuni qarayman, endi har kuni qarayman shu turisham, holatiga qarayman, kayfiyatiga, yurish turishi, yeb ichishiga bir ko'zdan kechiraman. Holatini qarayman. Netoroq ko'rinni shubhalandim, keyin сразу veterinar chaqirib, Ulug'bek aka katta rahmat aytib qo'yay. Kitoblik veterinar aka Ulug'bek aka ishladilar, chaqirdik. Nega men qo'yil qoldim, az ana shu payti butachim urildi, osma-posma qo'yildi. Yarim soatga bor mol ko'rmaganda bu kitdi. Shuni ochilib yib ketishga kirib 100% hech nima ko'rmaganda bu kitdi. Qo'yil qoldim. Lekin bir xillatda mol teleroz bo'lsa, 5 kun, 6 kun, 7 kun deganga tuzaladi-da. Undan keyin ham bir 5-6 kun o'tadi. To 100% o'zini xodaga tushib ketguncha men shunisi hayron qoldim lekin. Mana shu bitta teleroz bo'ldi, aprel oyi 2022 yil mana shu kasal bo'ldi, lekin сразу davoladik. 2 soat o'tgandan keyin yana bir sira davolandim. Bu ham o'sha payti har ehtimolga qarshi qiluvdik. Undan keyin problema tug'dirmadi, xudoga shukr. Undan keyin problema tug'dirmadi. Men uzr so'rayman, video ancha cho'zilib ketdi, hurmatli obunachilar. Xullas, mana shu past deyarli 1,5 yil, 1 yil 5 oy bo'ldi. 1 yil 6 oy bo'lsa 1,5 yil bo'ladi. Mana shu xonadonga katta bo'lgan, mana ko'chaga chiqmagan, mana shu hovliga. Qo'ldan kelguncha bor imkoniyatni ishga solib, yemlari kepak, yorma bug'doy, yorma makka, kunjara. Kunjarani bosib bilmayman, kunjarani ham 10 tur oyligidan berishni boshladim. O'shanga bir kunga 1 kilogram edi. Kepak, yorma makka, yorma bug'doy, yormalar 100% pishiriladi har kuni. Bir mahal yorma edi lekin. U ta mana zo'r qilib boqilmagan. Hurmatli obunachilar, videoga bittagina like bosamiz malol kiymasa, yuzlardan chiqmasin. 2 marta bosib qo'ymanglar, qaytara olasizlar. Bittagina like bosib qo'yamiz. Xohlasangiz kommentariy yozib qoldiringlar. Malol kiymasa bittagina like bosib qo'yasizlar.
Video kengroq tarqalishi uchun mana shvit qilinglar, qiziqinglar. Kanalga yangi mehmon bo'lsangiz, unda podpisatsiya tugmachasi izlaringizdan chiqmasin, do'st birodarlaringizga podretsa qilib qo'yasizlar. Bak bak. Aa, şimdi düzgün.